Suv yo'l bo'yicha Nariya qishlog'ida muammo qolmadi. Chiqaman endi. Dam ol, dam ol. Ha, o'niga chiqib hozir bir dam olaman. O'shuna qilib keyin ketib olaman-da. Va'dani berishi beradi, va'da qog'ozda qolib ketaveradi. Toza ichimlik suvsiz qanday qilib biz turizmni rivojlantirishimiz mumkin? Har kim suv topishlar. Nech marta? Kechgacha. Biz maktabimizda shu oqar suvdan ichamiz, toza ichimlik suvi yo'q. Nima desang bo'ladi? Aytgan bilan qiziqib yo'q da bo'lmaydi baribir. Bir yil oldin saytimizda Namangan viloyatining Nanay qishlog'idagi ichimlik suvi muammosi bo'yicha ota-bobomiz shu suvdan ichib kelgan. Yangi Qo'rg'on hokimligi mutasaddisi minglab ariqdan suv ichishga xotirjam qaraydimi maqolasini e'lon qilgan edik. Nanay qishlog'i aholisining murojaatlariga tuman mas'ullari qishloqdagi ichimlik suvi muammosi o'tgan yilning birinchi choragida 100% hal etilishi bo'yicha va'da berishgan edi. Maqsad niyatimiz Nanay to'liq 100% ta'minlash toza ichimlik suvi bilan. O'sha ta'minlashimiz endi 2020-yil birinchi choragida xudo xolisi ta'minlab beramiz suvni. Oradan 12 oy o'tib, muammo qanday hal bo'lganini bilish maqsadida yana Yangi Qo'rg'on tumaniga bordik. Tuman hokimining qurilish ishlari bo'yicha o'rinbosari Murodjon Sotvoldiyev biz bilan suhbatda ekoturizm markaziga aylantirilgan Nanay qishlog'ida ichimlik suvi muammosi 100% yechim topganini aytdi. Bu tomondan keladigan bo'lsa, qayraqimani 100% tarmoq tortildi. Namuna mahallasida o'sha balnitsa tomonimiz bor, kasalxona tomonimiz bor. Utini ham rejaga kirgizib qo'yganmiz. 3ta ko'chasi qolib ketgan. Qolgan ko'chalarda hammasida tarmoq bor. Zarbdor mahallasida ham 2ta chekadagi yangi qilingan mahallaniki bor. Hattoki yangi qilingan domimizga, dom solganimiz ko'p qavatli uyimizga ham suv borgan. 5ta mahallasi ham Nanay hududini o'zidagi. 5ta mahallasi ham uje hammasi pasti 100% ta'mirlandi. Ta'mirlab yangi tarmoqlar tortildi. 4ta ko'chani hisobga olmaganda. Demak, hozir Nanaydagi aholi 100% ichimlik suv bilan ta'minlangan. Suv bilan ta'minlangan. Endi uni joy-joyiga qo'yib hammasini, suvga ketayotgan xarajatlarni, mablag'larni yig'ib, hammasini joy-joyiga qo'yib, shakllantirib, suvini berib, mablag'ini, to'kki pulini, ishchi kuchini pulini, xarajatlarni qoplasa bo'ldi. Hozir qayroqiga demak ichimlik suvi tortilibdi. Bu ham ishga tushdimi? Ichimlik suvi tortildi, ishga tushirildi. Hozir ayni paytda suv bo'yicha Nanay qishlog'ida muammo? Suv yo'l bo'yicha Nanay qishlog'ida muammo qolmadi. Afsuski, u yerdagi holat mutasaddi bergan ma'lumotlarning teskarisini ko'rsatib turardi. Bizga mutasaddi 100% ichimlik suvi muammosi hal bo'lganini aytgan Qayroqi, Do'stlik, Soyboyi va Namuna mahallalari aholisining katta qismi hali ham ariqdagi loyqa suvdan foydalanib kelmoqda. Do'stlik mahallasining 4ta ko'chasida yashovchi aholi ichimlik suvini 1-2 km uzoqlikdagi oqin ariqdan eshak, arava va paqirlarda ming mashaqqat bilan tashib ichayotganiga guvoh bo'ldik. Ot, eshagi borlar aravaga 10 tonta beton flegalarni yuklab olish, undan tosh kelamiz, endi qo'shnichilik hammamiz to'planish, olib kelamiz. Bunaqa ot eshagi vaqt yo'qmi, mana qilib mana chelakda tosh kelishadi o'shalarda. Har kuni bir marta qo'shnilar to'planishib, hayvonlarimizga olib kelamiz, o'zimizga ichgan olib kelamiz. Ba'zi kunlari 2 marta, 3 marta, 2 martadan olib kelamiz, mana shu. Bu flegalarimiz necha yil bo'lgan bilmayman, shu o'zim 45 ga kirdim, mo'njalni mendan katta bo'lar. Ota-onalarimiz ham ishlatganda buni. 1975-yil ishlab chiqarilgan. 46 yildan beri ishlatlar, xizmatimiz qilar. Rahmat deb qo'yaymi unga. Mahalladan-da? Qayerdan? Mahallaga boramiz. Qancha metr? Necha kilometr yo? Bilmayman, uzoqda. 1 soatda kelamiz-da, 1-2 soatda borib. Qayroqi mahallasida yashovchi ayollar esa suvni kuniga 5-6 marta ariqdan olib, tepaliklarga chiqib tushishga majbur. Ichadigan suvimiz shu bo'lgandan keyin toshiymiz-da endi, nima qilaylik? O'zi shu tepaga olib chiqib ketasizmi? Olib chiqaman endi. Dam ol, dam ol. Ha, o'niga chiqib hozir bir dam olaman. O'shuna qilib keyin ketib olaman-da. Palvon xola ekansiz. Keling, bittasini men ko'taray. Bo'sondan shu yerga kelib suv olib ketasizmi? Necha kilometrdan? Ancha orasi.
Bir kilometre var mı? Yok, ondan azırağı. Azırağı. Var. Şimdi ama, ben de görüyorsunuz. Taşımız şu. Bunlar şu anda? Her gün su taşıyorsunuz. Ne için etti? Geç geçe. 6-7 metre bir gün. Namuna mahallasida esa ahvol undan da achinarli. 120 ta xonadon 50 yildan beri toza suvsiz yashaydi. Ularning ham umidi 1,5 metr pastlikdan oqadigan ariqdan. 55 yil bo'lyapti. Lekin suv muammosi qolaversa, gaz ballonlarini apke berish umuman past, yo'q hisob. Suv umuman yo'q deb hisob bo'laverdi. Ko'rib turibsizlar ariqda oqqan suv. Suv muammosi juda ham qiyin bizda. Qurg'oq qilinmasa, o tepaga chiqish kerak, bir 5 km tepaga. Katta kanal var, o şeyden yıkıp çıkış gerek. Başka hiç imkaniyat yok. Mal gel çıkarsan kıyın, azap. Ne mi desin bana? Aytken bilen kızı yok da, bu muydu beraber? Kışlaktaki 51. Umumta'lı maktabda ham arıqtaki sudan faydalanıladı. Biz maktabımızda şu akar sudan içemiz, taze içimlik suyu yok. Maktabımızda 247 nefer okuçu okuydu. Hazır okuçular ananevi tarzda okutulu yaptı. Endi ichimlik suvi masalasiga kelsak, mana shu oqar suvdan ichiladi. Endi aytilgan ichimlik suvi bilan ta'minlanishi aytib ketishgan. Buni amalga oshirishiga biz ishonch hosil qilib turibmiz. O'tganligi tanqidiy materialdan so'ng Qayroq mahallasidagi Nurofshon ko'chasida suv tortish ishlari amalga oshirilibdi, lekin oxirga yetmasdan chala qoldirib ketilgan. Mana o'tganlik kuni saytiga murojaat qilganimizdan so'ng Nanay qishlog'imizga o'sha mutasaddi tashkilotlar kelib, hokim, tuman hokimlari kelishdi, o'rganishdi. Mana hozirgi paytda ham o'sha suv masalasi bo'yicha yana o'sha muammolar mutasaddilar birinchi choraqda bitadi, birinchi choraqda 100% Nanay suv bilan ta'minlaymiz deyshgandi, lekin muammolar yana o'shandoq bo'yicha turibdi. Shu 5 ta mahalla fuqarolar yig'indi, haligacha toza ichimlik suv masalasi bo'yicha o'sha non oligdamiz suv umuman yo'q. Qilishmadi emas, qilishdi, lekin hovuzlar mana tozalangan bo'lsa, nisbatan tozalandi. Shu yerda aholi o'zi kuch quvvati bilan tozalandi. Endi qo'yishayotgan turbalari mana hozir ko'rib turibsiz, chirigan turba. Eski turbalarni qo'yib, yana aholiga suv bilan ta'minlaymiz deyshapti. Bu turbalar necha yil bizga xizmat ko'rsatadi? Qishlog'imiz turizm zonasiga kirdi, turizm hududiga kirdi. Turizm hududida endi toza ichimlik suvsiz qanday qilib biz turizmni rivojlantirishimiz mumkin? Kelayotgan dam oluvchilar uchun toza ichimlik suvimiz bo'lmasa, qanday qilib biz ularni choy berayotgan choyimiz o'zi toza suv bo'lmasa? Mana bizning mana shu hovuz atrofida muhofazasi hududi, undan tashqari filtr tozalab berish filtrlari bo'lish kerak edi. Aholiga toza suv berilgandan keyin uni toza ichimlik suv sifatida qabul qilishimiz kerak edi. Qo'shimcha hovuz qilish joylariga, mana shu muhofaza hududlarining joylariga mansabdor shaxslar o'zini nimasini qarorlarini qaydandir qaror chiqarib olishganda dachalarni qilishdi, uylarni qilishdi. 14 ming aholisi bo'lgan Nanay qishlog'i toza ichimlik suv bilan ta'minlab berishlarini kutib yashayapmiz. Nahotki, yangi qo'rg'on mutasaddilari ularning bajarilmas va'dalari tufayli aholida mahalliy hokimiyat va yurtimizda kechayotgan islohotlarga bo'lgan ishonchsizlik paydo bo'layotganini bilishmasa.